Tanangizda birorta nuqson bor, bitta operatsiya bir kun va sizning hayotingiz butunlay o'zgarib ketadi. Assalomu alaykum. Bugun rekonstruktiv jarrohlik haqida gaplashamiz. Rekonstruktiv jarrohlik bu tana yoki yuzdagi shikastlanish, tug'ma nuqsonlar yoki kasallik oqibatlarini tiklash uchun amalga oshiriladigan jarrohlik amaliyoti hisoblanadi. Maqsad o'sha organda funksiyani to'liq tiklash va estetik ko'rinishini yaxshilashdan iborat. Eng ko'p ishlatiladigan sohalar bu yuz jarrohligi, qo'l jarrohligi, sut bezlari yoki terini tiklash jarrohlik amaliyotlaridan iborat bo'ladi. Bunda donor to'qimalar inson tanasining bir qismidan olib, ya'ni terisi, mushagi, suyagi inson tanasining bir qismidan olib, boshqa qismiga ko'chirib o'tkaziladi. Mikrojarrohlik texnikasi bilan birgalikda esa shu nozik qon tomirlar va hattoki nervlarni ham bir-biriga ulash imkoniyatiga ega bo'ladi. Burun, quloq yoki lab tuzilishini tiklash eng ko'p uchraydigan holatlar bo'ladi. Hayotda ko'rgan bo'lsangiz, quyon lab degan bir belgi bor. Bu tug'ma anomaliya hisoblanadi. Labning bir qismi yetishmay qoladi tug'malar rivojlanishida, keyinchalik esa uni qayta operatsiya amalga oshirib, labni to'g'ri holatga keltirish yoki tanglayda ham xuddi shu holatda operatsiya yoki undan boshqa operatsiyalarni, hattoki dunyo bo'yicha qo'lni ulash operatsiyalari ham amalga oshirilgan. Bu ham rekonstruktiv operatsiyalarga kiradi. Bunday holatlarda avval jarrohlik to'liq rejalashtiriladi, ya'ni uni modellashtirib qanday amalga oshiriladi, natija qanday bo'ladi, shular haqida batafsil reja tuzilib, keyingina jarrohlik amaliyoti amalga oshiriladi. Tiklanish jarayoni shu bir nechta bosqichlardan amalga oshiriladi. Bir nechta operatsiyadan iborat bo'lishi mumkin, lekin so'nggi natija esa ko'p holatlarda ijobiy yakunlanadi. Bunday holatlarda reabilitatsiya va fizioterapiya amaliyotlari natijalarni yaxshilashga muhim ahamiyat hisoblanadi. Maqsad bemor hayot sifatini oshirish, tabiiy ko'rinishi va funksiyasini tiklashdan iborat. Siz nima deb o'ylaysiz? Rekonstruktiv jarrohlik inson hayotini qanchalik darajada o'zgartirib yuboradi? Ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, tanishlarga yuboring. Ismim Shukurjon, xirurgman. Har kun biror kasali haqida ozgina gaplashamiz. Rahmat.